Husaynjon, buni qarang. Buni basharasi qani? Ko'zini qarang, chiroyli-ku. Lekin ko'zi yeyman deyapti. Ey, bir gaplashib ko'rasizmi, orqasida nomeri bor, qarang. 97 ekan. Ey, давай to'yni tezlashtiring, yuravermasdan, ey. Dadamga ayting, to'yni tezlashtirsin. Ey, bo'pti, ey, bor. Nima qilyapsiz, poponi? Ko'chaga chiqmaysizmi? Ey, inqillamay o'l. Chiq mana yoqqa. Bir soat bo'ldi kirib ketganing. Boshqa joy yo'qmi telefonda gaplashgani? Bumaga yo'q ekan, dada. Poponi, dadam kelib qoldi. Bitta rasm jo'nating, ko'rgim kelyapti. Ya o'lsin buni chiroyi, o'lsin, bir kun mani o'ldiradi bu jinni. E, bo'lmaydi opki. Poponi, sevaman demasdan o'chirgan 3 ta harf. Canım sizi sevaman diye sesimden çıkıp kopuyor. Voy, o'lay ovozida. O'g'lim, keptilnikka suv qo'yganman. Issigan bir olib chiq. Poponi, dadamga suv olib chiqyapman. Mana dada. Siz nima qilyapsiz? Poponim dadam tok uryapti. Bitta tumaloq video tayyorlang, ko'rgim keldi. Poponim otajonni to'g'rim o'lib qolmasinlar yana. Voy, poponimni dadamga mehribonchiligini. Dada sizni tok uryapti, ey. Tok uryapti sizni. Loyga ko'm, loyga ko'm. Poponim dadam loyga ko'm deyapti, ko'maymi? Va nihoyat ertaga ko'rishamiz. Bo'pti, telefonni o'chiring. Yo'q, siz o'chiring. Yo'q, siz o'chiring. Siz o'chiring. Bo'pti, telefonni qo'yib qo'yaman unda. Shotingiz o'chib qoladi jinni voy. Yo, men shotim o'chmaydi. Menda Mobi o'zi xotirjam 60 tarifi bor. 60 ming oyiga tashlayman, telefonda gaplashish VIP, Instagram, Telegram, WhatsAppda gaplashish VIP, 35 ming megabayt beradi. 3 mingta SMS beradi. Xotirjam yuraman. Bo'ldi, uxlaymiz, o'chiring. Siz o'chiring. E, qaysi biring bo'lsang ham o'chirsang o'chir. Uxlagani qo'ymayapsan. Va nihoyat poponimni hayotda ham ko'raman ekan-ku. Poponim, men keldim. Sankum. Tishingiz qurtlabdi-da. Ushangchi. Ko'taring. Tushiring-da. Ha, bekorga rasmda yuzinglarni tez tushmas ekansizlar-da, ha? Mayli, sevgi tish tanlamaydi. Men sizni sevdim. Singilcha, mana shu iPhone 15 ni rasmga olib bering. Xo'p. Olib bering, bitta cho'tka qilib olib bering. Bering qay. A buyla bilim dollarchangiz bor ekan, turing. Bilgan bo'lsangiz yaxshi. Cho'ntagimda ham bor. Shuna to'g'ridan yo'l keladi. O'sha yo'lda beton bo'ladi. O'sha betonda sakrab o'tasan. Agar sakrab o'tmasang, oyog'ing tegib qoladi. Tushundingmi? Sakrab o'tasan, sakrab. Tushunyapsanlarmi? Oho, bir pachka pul olib yuribsan, Bobur. Ko'rinib qopti-yu. Nimadir chaqdi, qashib bor. Ko'ylakni ko'tarib qashi. Oho, Calvin Klein kiyganmisan? Bilasan, Calvin Klein kiyaman. Qimmat ham bu lekin. Qimmat. Kechirasizlar, 002 mashina kimdan? BMWmi? Ha. i3 40L Sport tuning qilingan qora mashinami? Ha. Maniki, olib chiqaman. O'zir aka, BMWni olishim kerak ekan. BMWni qo'yib qo'yibman-da, nito joyga. Iltimos, ukajon. Ozam aka. Bolalar qaranglar, men novchorga 500 ming beryapman. Yaxshi-ku, beraver. To'xtab turing, shoshmang. 500 ming beryapman, har kim ham bera olmaydi, ey. Молодец, beraver. Qo'yib aka, uzr, bera olmas ekanman. Cho'ti bular hayratlanmayapti. Xohlasangiz 5000 so'm beray. 5000 so'm qilib qo'y, tushundingmi? So'kmang. Ha, satangchan o'zimni. So'tchalar shakarcho'cha qilaveribsizmi? Nima qilding hozir? Прическа mni buzding-ku! Toba! Ha, nima bo'ldi? Fu, ko'ylagimga o'sroq qo'ng'iz o'tirdi, sassiq. Men bormayman, cho'milib chiqay. Uf, jirkanch. Voy, Dani, nima qilib tashlading sen? Влажный da cho'milib oldim. Men unaqa yurolmayman, isqirtlarcha. E, baxila keyin shartmi? Shart. Hozir mashina moyka turibsan, заказ bermaysan. O'zi nimangizni химчистка qildirgandingiz? Tursigin. Calvin Klein. Mana yoqqa tushing, singlim, mana yoqqa tushing. Siz kim edingiz? Blogermidingiz? Kim edingiz? Komila Lo'limidingiz? Aka, nima bo'pti? Men tanib olibsizmi? Men Kamila Lolo blogerman. E, men sizni ot qashqasida taniyman. Kecha istoriyangizda Open budjetga ovoz bersanglar 20 ming so'mdan beraman dedingiz. Men ovoz berdim. Nima tushmadi pul? Aka, tushib boqmadimi? Tushmayapti. Hozir telefon qilib yuboraman, akalarimga telefon qilib tash. Tashlab yuboraveradi sizga. Aniq tushyapti. Man bo'lmasa yozaman ustingizdan, singlim. Tushyapti, o'zi 1 minut hal qilib yuboraman, ukam. To'xta! Olib keldingmi? Nimani? Open budgetga bergan ovozing pulini olib keldingmi? Yo'q, tashlab beraman deyapti-yu. Kim? Komilalola bloger. Yugur, ana shunaqa blogerlarga ishonib, ha? Mana Matqovulni o'g'li ovoz bergan puliga 1 litr yog' olib keldi. Tur, olib kel. Agar 20 mingsiz uyga kirsang, ko'zingni o'yib olaman, bola. Lolo pipimi. Qani pul? Nima tushmadi pul? Ha? Man san blogerga ishonib ovoz berdim open budgetga. Qolganlar ana yog' olyapti ekan. San nima beryapsan menga? Aka, nima bo'lyapti? Hovli berib pul tushmayaptimi? Tushma. Sheva qattiki? Navoiy City'niki. Yo, вообще tushmayapti pulingiz. Nimaga tush aldayapsiz? Uyga borib boqing, tushyapti pul, tushyapti. Ha, uyimgacha borguncha tushyaptimi? Akalarimga aytyapman, tushyapman. Bo'ldi, kutaman. A, bu odam bo'lmaydi. Nimaga, dada? Qani 20 ming so'm? Abduqodirni qara, 20 yoshida gelik oldi. San bo'lsa 20 ming so'm ovozingni pulini ololmayapsan, ha? Hey, Abduqodir to'yiga Holland bilan Gvardiola kelayotganmish. Lekin buni bu yurishi bo'lsa, to'yingga kuchuk ham kelmaydi, bildingmi? Xullas, bu yurish bo'lmaydi. Yazna, Apa, buni yaxshilab o'qitish kerak. Yaxshi eshonlar bor, dam soldirib kelaman. O, universitetda o'qitinglar deyapman, e? Universitet qayerda joylashgan, biz bilmasak uni. Buni biz bilmasak. Manga qara, bilmasang bilib qo'y, jiyan. Termiz shahrida Termiz iqtisodiyot va servis universiteti bor. Shu yerda o'qib odam bo'lasan. Hozir men odam emasmanmi? Ha, o'qisang inson bo'lasan, tushundingmi? Bu yerda 10 mingga yaqin talaba o'qiydi. Bu yerda ana Ozoda ma'lumlar, Hikmat ma'lum dars bermaydi ishqilib. Yo'q, bu yerda faqat chet eldan kelgan mutaxassislar dars beradi. Yo'q, e. Ha. Talabalar bunaqa uxlaydigan joyi bormi? Yotoqxonami? Ha, shunaqa bor. Bor. Agar bu yerda yaxshi o'qisang, senga ректорский stipendiya berishadi. Undan tashqari chet ellarga jo'natishadi. Chet ellarga? Ha? Добрый вечер, qizlarjon. Hozir man Termizdaman. Sen bunaqaga? Ey, seni kim eding sen? Papillomami kim eding? Ukam, Kamila Loloman. Qani mana 20 mingga ber bu yoqqa. Уже перебор, jonga tegyapsiz, ukam. Bizani ham aldashyapti reklama beruvchilar. Bizaga ham oson tutavermang blogerlarga, ukam. Ey, menga qara, menga sani kim aldaydi, tushundingmi? Menga 20 ming ber. Mana sizga 20 ming. Jinni. Aktiving tushib ketsin. Na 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 ni, sevaman sani, na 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 ni. Popona, To'y aka. Sinbad multfilmini ko'rgansan a? Shunda birinchi dadasi o'ladimi, onasimi? Dadasi. Onasi, Yo'q, dadasi. Onasi, Dadasi. Onasi. Layli, Layli yorim, mani yorim, mani, mani yorim. Mani daydi, yorim. Turli qo'llaringga детский понятка lar. Nima uni qildingiz? Formangni alishtir bilan g'alati-yu rangi. Ее глаза карие, без комментариев. Изгибы, как у Феррари. Держу паре, она из Италии. Mana man chako'da mojito fresh ichaman. Mana uni ichmaysanmi? Qonimni. Siz meni sevmaysiz, erkalamaysiz ham. Popona, onam meni shunaqangi chiroyli tuqqan, rohatini esa sen ko'ryapsan. Mazami? Tushunmadim, poponim. Kim bu yigit? Xiyonatmi, ha? To'y aka, mani uydagilarni kishiga yerga bermoqchilar. Man seni tomchilardan qizg'onardim. Sanga esa yomg'irda yurish yoqarkan. Bo'riga o'xshab uvillamay o'l. Kim bu so'taqo'zi? Bilib qo'ygin, poponcham. To'yingda shunaqangi kerilib o'ynayman. Dugonalaring kim bu yigit deb so'rashsa, ushalmagan armonim deysan. Uvillama. Nima ko'ryapsanmi? Mana uraman seni. Kuchim yetadi, lekin o'zbekni o'zbek urmaydi. Chotib yirtilyapti. Yomon tosh ko'tarding lekin. Вообще, yetmadi. Iya. Panja jiyan, yaxshimisan ukam? Qishloqdoshim. Dadang yaxshimi? Ha, yaxshi, o'ziz yaxshimisiz? Nima qilib yuribsan Toshkentda? O'qishga keldik, xoreografiyaga. Ukajon, mani nomerimni yozib qo'y. Nima muammo bo'lsa, Toshkentda telefon qilaverasan, mana akang yaxshi biladi, любой ni hal qilamiz. Mana shu territoriyani endi aniq qilib qo'yganmiz. Nomeringizni ayting, Vahob aka. 97lik. Bugun yelkaga ishlaymizmi? Ha, yelkani portlatamiz. Ya telefon. Allo. Vahob aka, Panjiman. Ya ha, Panji ukam, yaxshimisiz? Ana yotoqxonadan chiqazib yuboruvdi, kvartira tanishlaringiz yo'qmi? Oh, Panji, kecha qilmaysanmi, ukam? Kecha zo'r bordi, berib yuboruvdik. Lekin ukam, mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa qilaver, ukam, hal qilamiz. Ha, mayli. Kecha zaldan chiqib tolni tolqon qilib de. Sandan kutsa bo'ladi. Ha, Panju. Vahob aka, anavi raqs gruppasiga biz boruvdik. Hali yoshsan deb olmadida, o'shanga birorta ish yo'qmi, bekor qolib ketuvdik. Voy, Panji, kecha qilmabsan-da, u borsalikka bitta zo'r ish bordi, berib yubordik. Lekin mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa hal qilaman, ukam. Ha, bo'pti, mayli, rahmat. Ha, Panji ukam. Vahob aka, iloji bo'lsa puldan yordam. Tut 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 tut, полёт qilay. O'chirib qo'ydi. Sanda press chiqdimi? Chiqmayapti-da. Ha, Panji. Vahob aka, ana sim karta sotadigan tanishlaringiz yo'qmi? Kecha telefon qilmabsan-da, Panji. Yig'ishtir shu Vahob akangni. Mana Mobius sim kartasidan ol, yangi orzu tariflari chiqqan. 400 gigabayt internet, telefonda gaplashishing VIP, Instagram, Telegram, Facebook VIP, Mobi Music, Mobi TV, Kids Security xizmatlari ham tekin. O'sha sim kartadan ol. Vahob aka, nima qilay unda? Удалить qil nomerni. Manga qara, Vahob. Panji telefon qilsa, har doim kecha qilmading deysan. Kecha tanishlar bormidi? Baloyam tanishim yo'q. Man просто odamlarga shunaqangi karillab katta gapiraman, lekin qo'limdan anu ham kelmaydi. Man shunaqa xarakterdaman. Shunaqa tug'ilganman.